7 yildan beri qiynalib bormagan. Allohga shukur, ey, baraka topinglar, ey. Hamishaga borib ko'rganmandingizmi tabiblarga? Hali bormi, men O'zbekiston bo'yicha chiqqanmanda. Sizga kelmasam, to'rtta vrachga yotib chiqdim. Xirurgga ham uchrashdim, nevropatologga ham, terapevtga ham bormagan. Ular faqat nevroxirurg to'rttalasi ham aytdi, ya u yoq, ya bu yoq falaj bo'lasiz dedi. Keyin bu yoqqa kelishga qo'rqdim. Keyin o'g'lim yonida yuring, ayajon, aya, shundan bir borib ko'ring. Keyin boya to'rtoviga borib, boya 20 million yo'q bo'lib keldim u yoqqa. Bu yoqqa kelib turib, mana 2 kun ichida Xudoga shukur, Allohga shukur. Bemalol kecha bozorda 2 soat yurdi Bahrojon, yashirmayman. Unga o'g'lim urishyapti, yurmang, aya, yurma Yo'q, degan. Пешком yurursangiz bo'ladi. Пешком yurdim. Пешком yurish muammo emas. Faqat 3 oygacha og'ir narsa ko'tarmasangiz. Yo'q, ko'tarmadim. Yuring deydida, mashina o'tirib yuring, ketasiz, ayo, приятно bo'lib qoladi. Yo'q, og'riq. Пешком yurursangiz bo'ladi, yo'q, yurish bemalol. Narsalar kuzatilsa, unda operatsiya qilishga to'g'ri keladi. Agar наоборот yaxshilanib kuchi, chunki 2 ball pasayishi unaqa yomon emas hali. Уже ostonroq воспаление ketgan. Gimnastikalar qilsangiz, лечение bilan u kuchi ham ortyapti. Siz zачем shart emas. Operatsiya qachon qilinadi? O'sha yana og'riq boshlansa, bo'lmasa qo'lni kuchi kamayib ketib, уже sezishda problema boshlansa, unda operatsiya qiladi.